Ko'pincha mana shu yerga mahsulotlarni taxlab turamiz. Mana bizada hozir mahsulot kelgan. Nima nomi? Shturm. Eshitganinglarda, Shturm mahsulotlari keldi. Hozir mana shuni hammasini bizaga olib kelgan, barchasi tushadi, do'konimizga joylashtiriladi. Xudo xohlasa, inshaalloh. Bang tepasida tushib ketarmikan, a? Mana sekin oldi tomonga taxlaymiz. Xudo xohlasa, bularni распаковка qilamiz, sekin taxlaganlarini qo'yamiz. Inshaalloh kuzatib tursanglar bo'ladi, akalar. To'g'rimi? To'g'ri. Bunga qanaqa garantiyasi bor, ey? Garantiya, kafolat, servis, hammasi bor. Garantiya, servis, kafolat. Servisi ham bormi? Bor. Молодец, молодец. Xullas, ko'rganinglardek, o'zini servisi. Ushbu mahsulotlarni xarid qilgan akalar, muhim eslatma. Mana shu mahsulotinglar olsanglar, mabodoga buzilib qolsa, garantiyadan oldin или garantiyadan keyin o'zimizni servis xizmatimiz bor. Buzilgan mahsulotinglar 3 ish kuni ichida ta'mirlab o'zinglarga qaytariladi.